Ozodlik kesim huquqqan shirobodliklar tumandagi davlatga qarashli yirik korxonalardan biri xizmatchilari. O'z xavfsizliklaridan cho'chigan bu xizmatchilar ismlari sir tutilishini istadilar. Ularga ko'ra oyliklari plastik kartochkaga o'tkazilgan 2006-yildan beri birinchi bor Agrobank hech bir aniq va shaffof izohsiz mart oyi oyligidan 10 ming so'mdan ushlab qolgan. 2006-yildan beri shu oldin Paxta bankida, hozir Agrobankda, shu Agrobankda 20 mart kuni bizlarni plastigimizga pul tushirib berardi. Har doim plastik olamiz-da, naqd pul yo'q endi bizda. 2006-dan beri har bir o'zini plastigi bor odamdan 10 mingdan ushlab qolyapti-da. Qani bir qog'ozga yozib qo'yib, buni narxini ko'rsatmagan. Nimaga olib qolyapsizlar? So'rovchilar yo'q desak, ha desa bank deydi, chegirib qolyapti o'zlari dedi. Bir marta ushlab qolinadigan narsa dedi bu. Deydi ozodlikka sim qoqqan birinchi sherobodlik davlat xizmatchisi. Ozodlik bilan suhbatda sherobotdagi davlat korxonasi xizmatchilaridan yana biri ayni hol o'zi bilan ham sodir bo'lganini aytadi. Bizlar ham xuddi shunday qilib har bir plastikdan 10 mingdan ushlab qo'ygan. Nimaga desa hozir biz qog'oz qo'yayotgan qog'ozga summa yozilmagan. Shuni tushuntirdi bizga, lekin uni ushlanmasiga summa ko'rsatilmagan. Umuman summa yo'q, shuncha ushladi. Deydi maoshi Sherobotdagi Agrobank orqali plastik kartochkaga o'tkazilayotgan yana bir xizmatchi. Ozodlik bilan suhbatda davlatdan maosh oladigan uchinchi sherobotlik ham Agrobank bilan ayni muammoga uchraganini tasdiqladi. Brigadalardan ishlab qoldi mana 4 ta plastikda 1 mingdan 40 ming ishlab qoldi. Endi nimaga qiladi desak bilmaymiz deydi ular ham. Deydi yana bir sherobotlik plastik kartochka egasi. Agrobankning Sherobod bo'limining o'zini tanishtirmagan xodimi Ozodlik muxbiri bilan suhbatda mart oyida barcha plastik kartochka egalari maoshidan, pensiyasidan 10 ming so'mdan ushlab qolinayotganini tasdiqladi. Shunday bo'lyapti. Chegirish emas, bu o'zimda turgan, o'zimda kafolat haqida mana summasi 10 ming so'm. Zalogi summasi u o'sha plastikning ichida turadi. Plastik qachon bizga topshiradi-ku? Topshirgan payt o'sha pulni qaytarib beradi. Plastikning ichida faqat blokshot turibdi. 10 ming so'm qoldirilibdi, o'shani ichiga turadi o'zi. Endi mana hozir birinchi marta o'zi bir marta shunday qilinadi. Zalogiy summani o'zi qopa. Yo, olib qolmaydi, plastikning ichida turadi o'sha. Faqat o'sha 10 ming so'mni ishlata olmaydi, o'zini plastikning ichida bo'ladi summa. Biz bu xatlarni manadan chiqqan xat, buni biz olib borib hokimiyatga ham tanishtirib, hammasiga hokim ma'lumlariga ham ko'rsatib, buni tanishtirib xatlarni berganmiz. Dedi Agrobankning Sherobod bo'limi rasmiysi. Har bir plastik kartochka egasining 2012-yilgi mart oyi maoshi va nafaqasidan 10 ming so'mdan kafolat uchun ushlab qolish O'zbekiston Markaziy banki ko'rsatmasi asosida bo'layotganini ta'kidlagan Agrobank rasmiysi. Nega bunday kafolatning odamlarga plastik kartochka ochilgan paytda emas, aynan bugunga kelib ushlab qolinayotganiga izoh bermasdan telefon go'shagini ilib qo'ydi. Suhbat davomida Agrobank xodimi Markaziy bankning bunday ko'rsatmasi faqat O'z banki emas, balki qolgan boshqa banklarga ham tegishli ekanini ta'kidlab ulgurdi. Ozodlik muxbiri plastik kartochka egalaridan kafolat uchun 10 ming so'mdan olib qolinish hollari boshqa banklarda ham bor yo'qligi bilan qiziqib, Sherobotdagi Xalq banki bo'limi bilan bog'landi. Ammo Agrobank kabi Sherobod markazidagi Mustaqillik ko'chasida joylashgan Xalq bank xodimi na Markaziy bankdan bunday ko'rsatma bo'lgani va na yoppasiga kartochka egalaridan kafolat puli olib qolinayotganidan bexabarligini aytdi. Boshida 10 ming to'lov bo'ladi, plastik ichiga solib beriladi, bo'ldi bu. O'sha plastik birinchi ochilganda 10 ming shvetiga pul talab beriladi. Yangi zagruzka qilinish uchun, yangi ochilish uchun xizmat haqi emas u. 10 ming naqd pul to'laydi, yangi plastik ochiladi, bo'ldi. 10 ming ichiga to'lov qiladi, uni yana 10 mingni plastik solib beramiz, ishlatib turadi. Ishlatib yuradi, prosta naqd pul yangi naqd pul kirim bo'yicha 10 ming so'mni to'lash kerak bo'ladi, bo'ldi. Dedi Sherobotdagi Xalq bankining o'zini tanishtirmagan xodimi. 2009-yilda avvalgi Paxta bank o'rnida ta'sis etilgan Agrobank boshqaruv kengashi raisi O'zbekiston bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev hisoblanadi. Bankning rasmiy saytiga ko'ra, bugungi kunda Agrobank O'zbekistondagi barcha viloyat va tumanlarda o'z bo'limiga ega hamda ayni kunlarda 232 mingdan oshiq yuridik shaxs va 1 milliondan oshiq jismoniy shaxsga xizmat ko'rsatmoqda.